Hammaga salom, do'stlar. Bugun men hozir va'da berganimdek sehrli jin modini o'ynaymiz. Sehrli jin modi 3 ta bizga tilak berar ekan. Biz tilaklarni hop sinab ko'ramiz shu modni. Hop, biz videoni boshladik. Ha, aytgancha, do'stlar, Aldi bilan tortishib qoldimda. Hozir seni obunaching kam demaydigan, seni kuzatadiganlar umuman insofsiz deyapti-da. Men u bilan urushdim. Yo'q, men kuzatadiganlar insofli dedim. Xo'p, bu videoda ko'ramiz dedi. Xo'p, do'stlar, shu videoni ko'ryapsiz, to'g'rimi? Shuning uchun menga bir dona obuna tugmasini bosing va meni obunachilarim va просмотр larim insofliligini isbotlab qo'ying. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, siz haqiqatan ham insofli ekansiz. Ali Minecraft ham dars berib qo'yamiz. Xo'p, rahmat. Biz esa videoni boshladik. Rostdan ham insofli ekansiz, obuna bo'ldingiz. Xo'p, tilak. Xo'p, 3 ta narsa berdi mana. Ko'rishinglar mumkin. 3 ta narsa. Aytgancha, men mana bunaqa yopinchiq ham oldim, qaranglar. Qanaqa zo'r turibdimi? Xo'p, 3 ta tilagimiz bor. 3 ta tilak nima sotib olsak bo'ladi? Men boylikni tanladim. Xo'p. Xo'p. Boylik sotib olamiz. Sehr bor, kuch, nimadir, yer shari, cheksizlik, ko'z, nimadirlar. Xo'p, uchish нормальный. Uchishni tanladim. Bittasiga sehr, magic. O'ylab ko'rish kerak. Uchta kishi нормально. Xo'p, sehr ketdi. Jin qayerga ketdi? Xo'p, 2 sekund qoldi. Hozir biz sehrlanamiz. Ana, bo'ldi. Shu, uy, do'stlar. Olmos. Menda hozir olmos, uchish bor. Баг bo'lib qoldi Minecraft. Men tiqilib qoldim hozir men. Bunaqa bo'lmagan, lekin boyagi boylikni bu uchishni sinab ko'raylik. Men uchyapman, do'stlar, men uchyapman. Sehr ish berdi. Nima deydilar? Alla bobo va 40 qaroqchimidi? Nimadir deydi xullas. Men qasrimni ko'raylinchi, bir ko'rayin bir qasrimni. Ishlatdimmi? Men ha, mana. Cho'chib ketibman, meni qasrim qayerga ketdi? Bu kimda uyi? Qishloq. Men boyman, do'stlar, men boyman. Mana yopinchiq. Men boyman, do'stlar. Sehrni keyinroq ishlatib ko'ramiz. Meni qasrim bu. Ubeli qiz ham bor. Alohida xizmatkor. Нормальный menga boyagi. Nima sotasan? Ko'raylik, nima sotay. Stol, stul, tualet, 10 ta olmos. Favvora 5 ta. Voy, sen yaxshi qo'yit qildingmi deyman. O'tirsa bo'lar ekan. Yach. Xo'p, yana nima bor? Sehrni ishlatib yubordimmi men sehrni? Juda xavfli. Xo'p, nima bor yana? Qasrchamda. Qora qizlarmi deyman. O'xti, qasrim ham juda zo'r. Faqat qizlar. Oshxona. O'g'ilmisan, qizmisan tushunmadim. Xo'p. Men boyman, do'stlar, men boyman. Bloklarimni qaranglar, men olmoslarimni qaranglar, Nima tashlayman? Go'sht, zombi go'shti. Ya, moldagi ekan. Xo'p, yana. Yana go'sht. Sandiq bor ekan, sandiq, sandiqcha. Ana endi rostdan ham boyman. Tort, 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 tort. Meni qasrim, bu meni qasrim. Menimcha shu qasrni boyagisiga yetsa kerak. Uchishini ko'rdinglar endi degan umiddamasam yo'q, hali emas do'stlarim. Bu yoqqa zolga bormasam toza qo'yit. Mana men uchar super qahramonman men. Bu yoq sotib olaylik, jonga dedi. Do'stlar, bog'. Bog'im. Labirint. Yo'qolib qolaman men bu yerda. O'zim qasrimda o'zim yo'qolib qoldim. Minecraft bug bo'lyapti. Yo'q, yo'q. 3, молодец. Bug bo'lib qoldi Minecraft, bug. Menimcha bu meni to'g'ri qasrim. Bu tilakka bo'lgan. Mana bu menimcha har doim turadigan uyim bo'lishi kerak, adashmasam. Tezroq och. Hop, flashni qaranglar, u qo'ymasa. Hop, tepaga qarang. Hop. Yetsa kerak desam yo'q, tepaga uchib o'tdim. Ishlat. Voy, o'lishim sal qoldi. Hop. Oh. Sal qolishiga sal qolyapti. Yotog'im. Mana nima edi? Oh, Zaynab. Qishloqlar paydo qiladigan nimalar bor? Hech balo yo'q. Sandiq nima bor? Kerakmi? Axlat. Yaxshi. Xo'p, do'stlar, endi sehrga o'tish vaqti keldi. Hach, sehr. Xo'p, ot bilan xayrlashinglar, ketdi. Oh! Ova. Qasrimga tegsa o'qima. Qishloqlar uyini yo'q ko'ramiz. Ketdi. Yo'q bo'l, Zaynab. Uyi yo'q bo'lmayaptilar. Qut qilib keldi. Shamol ketdik. Ana u uchiraverar ekan. To'rttalar bo'laga qo'shilib men ham uchaman. Yo'q. Adashdim. Nimaga adashdim? Keyingi sehr. Xuyet qilasizlar hozir buni ko'p. Xuyet qiladi u. Hop, daraxt ekanman. Uy. Qasrga tegma. O'q yo'q bo'ldi, yaxshi yetib bormas ekan. Ya qiziq bo'ldi. Ha, masofaga qarar ekan do'stlar. Hozir uzoqroqqa eksam juda katta daraxt paydo bo'ladi menimcha. Adashmasam ketdik. Mana aytganimdek bo'ldi. Qancha yer elda bo'lsa, shuncha yaxshi bo'lar ekan. Nechta tayoqcham bor ekan? 3 ta sehrli tayoqcha bor ekan. Xo'p, do'stlar, sizlarga qaysi yoqdi? Kommentariyada izohlanglar. Insofli ekansizlar. Obuna bo'ling. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, rostdan ham insofli ekansiz. Do'stim, rahmat sizga obuna bo'lsangiz. Xo'p, davom etamiz. Xo'p, temadan uzoq ketmaymiz. Xo'p. Uchirib bo'lmaydi-ku hozir. Keyingi videoda horror o'ynaymiz do'stlar. Horror mod. Xo'p, zombi topaylik, zombi. Xo'p, yoriq qil. Ana. Mana bir adim bu yoqqa. Xo'p. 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 Ana. Yana bittasi. Xo'p. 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 Toza o'zim osalyapti. Hop, spider ketdi. Hop. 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 Ana. Hatto blok ham chopib berar ekan. Bo'ldi, chiqamiz. Yo'q, kirmaymiz. Bo'ldi. Tamom, vassalom. Yomg'irda zo'r bo'ladi-da, do'stlar, buni ishlatish. Просто так TNT portlatganday bo'lasizlar. Qo'y. Qo'yga hujum. Yo'q, u yo'q ham tagidan o'tib ketyapti. Vuy sehr. Hop, bittada o'ldirib yubordi. Qo'yni. Hop, gullarni oldiga daraxtga qo'yamiz. Hop. Ana bo'ldi. Hop, men qasrimga ketdim. Yap. Depadi. Ishlat. Qo'y tepadan tushsam bo'lmasa ham. Tushimni qaranglar, tushimni. Hop. Qasrim ustiga tushay. Hop. Молодец. Hop, ishchani yorib olsam bo'lardi. Ahmet. Qo'y. Yomg'ir, hop, sizlarga portlanish ko'rsataman. Ketdi. Hop. Hop, zombini yo'q qilamiz. Bum. Yana bitta yer ketdi. Pastga tushsak jonimiz ketmaydi. Chunki bu yerda tushyapmiz, to'g'ri. Bitta ishlatib olmasak, hozir uchib ketamiz yana. Mak. Hop. Hop, ana portlash. Hop. Hop, yo'q bo'ldi. Keyingisiga o'tamiz. Ke. Qishloqi. Hop. Yepdi. Nima edi bu endi? Qanaqa blok tushunmadim, yangicha blokmi deyman-da. Mana buni ishlatamiz, bitta pastga tushamiz, bitta mana qolamiz, bo'ldi. Jonimiz ham ketmaydi. Hop, mana osmonga uchamiz, qasrimni oldiga tushamiz. Hop. Kunduz qo'rmasam toza odam asabiga tegyapti. Creeper shu momentda. Yopinchiq menga juda yodi bor-u. Yopinchiq molladis. Xullas do'stlar, mana biz videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Obuna bo'lib qo'ying. Ali Minecraft bilan challenge aniq o'tishim kerak. Hop, sizga kattakon rahmat obuna bo'lgansiz. Videomiz shu joyda tugadi. Mana sehrni ko'rdingiz. 3 ta tilak orqali juda ko'p narsalar qildik. Lekin mana ular ishlatmadim. Operator. Xullas video tugadi do'stlar. To'xtanglar, shunday yo'q qilib olay. Shunday yo'q qilib olay. Video tugaydi shu bilan. Yo'q bo'l. O'limcha uchmayapti. Ana do'stlar. Xullas mana boy bo'lganim uchun qasr ham berishdi. Hattoki 3 ta narsa va nima tanladim? Ha, uchish. Hop, bitta uchaveray. Mana. Hech nimasiz uchayapman do'stlar. Xullas video tugadi. Videoga like bosib, mening kanalimga obuna qo'ying. Xayr, sog' salomat bo'ling.